Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Xabaringlar bor. Kechagina kichkinagina konkursimizda g'olibini e'lon qilgandik. Mana konkursimiz g'olibi yetib keldilar. Ismatullayev. Alisher Ismatullayev 246 ta layk to'plab kommentariyalarda g'olib bo'lgandilar. Mana hozir poyabzallarni tanladilar. Ko'rsanglar bo'ladi. Poyabzallarni o'zlariga topshirdik. Xudo xohlasa, yana aktivlik so'rab qolamiz. O'zingizni fikringizni bildirsangiz, qanaqa ekan, rostdan haqqoniy yutdingizmi? Amir, shu brendi rostdan ham haqqoniy ekan. Rostdan ham kelib mana sovg'ani berishdi. Mana oldim qo'limga. Amir shu brendiga omad tilab qolamiz. Ha, sizga ham rahmat. Doimo. Tanlab oldingizmi o'zingiz? Ha. O'zim ko'rib, tanlab, razmerigacha bilib, ko'rib oldim. Doimo ijodlaringizga omad, ishlaringizga yanada omad. Xudo xohlasa, sizdan ham doimiy aktivlik kutib qolamiz. Bundan keyin ham yana qanday konkurslar tashkillaylik, shu haqida o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Salomat bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Sizga ham rahmat. Sizga ham Salomat rahmat. bo'ling. Xo'p.